assalomu alaykum kanalimiz muxlislari, bugun sizlarga o'sha matchga kirgan shoh haqidagi rivoyatni qo'yib eshittirmoqchiman. Undan oldin esa chet elda yurgan va internetda o'z faoliyatini olib borayotgan ba'zi bir ayollarga murojaatim bor edi. Iltimos, yolg'on ishlatib blogerlarga murojaat qilib yolg'ondan xalqdan pul talab qilishni bas qilinglar, chunki sizlarni ortinglarda turgan haqiqatdan ham yordamga muhtoj bo'lgan insonlar sizlarni yolg'oninglar qurboniga aylanmoqda va ehson qiladigan xalq уже ishonmayapti. Shuning uchun iltimos, buni bas qilinglar. Undan ko'ra siz mana bu ayollarga o'xshab halol mehnat qilib pul topinglar. Именно xuddi shunaqa ish qilish shart emas. Qo'lingizdan qandaydir hunar kelsa, o'sha orqali ham pul ishlab topsa bo'ladi, lekin yolg'on ishlatib xalqdan pul talab qilish yaxshi emas. Qisqa qilib aytganda, bandasidan emas, Xudodan kutish kerak. Bandasidan kutish bu shirk hisoblanadi va yolg'on bu katta gunoh. Bu esa meni shaxsiy fikrlarim edi. Bunga qolganlar nima deydi? O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar, kutaman va rivoyatni marhamat eshitib tomosha qilinglar. Kimga bersam ekan? Kimga? Yolg'izgina qizimni kimga turmushga bersam ekan? Podshoh har kuni kechasi taxti ustida sukut qilib, uzoq vaqt tafakkur qilardi. Qizimning kelajagi, unga munosib bo'lgan yigit, mening aziz kuyovim. Bir kecha podshoh vazirini chaqirdi. Unga bugun tunda masjidga borib, uyqudan ibodat va munojatni ustun qo'yadigan biror yigit bo'lsa topib kelishini buyurdi. Ishlari yurishmagan bir o'g'ri shu kecha qasd qilib masjiddan biror jo'yali narsa o'g'irlagani kiradi. O'g'ri masjidni qulflanganini ko'rib, devordan oshib ichkariga kiradi. Qo'lga ilinadigan narsa topaman deb qo'li bilan paypaslayotgan bir vaqtda kimdir eshikni ochayotganini eshitib qoladi. Endi nima qiladi? Hayron bo'lib qolib, o'zini go'yo namoz o'qiyotgan qilib ko'rsatadi. Vazir yordamchilar bilan eshikni ochdi. Qarasalar, bir yigit namoz o'qiyapti. Buni qarang-a, subhanalloh. Namozga bo'lgan muhabbatning kuchliligidan eshikni berikligini ko'rib, bu yigit devordan oshib o'tibdi. O'g'ri qo'rqqandan namozni tugatib yangisini boshlardi. Uni kuzatib turganlar esa yigitning taqvosi ibodatga lol qolib, tasonovlar aytishardi. Oxiri namozni tugatgach, uni saroyga olib ketdilar. O'g'ri nimalar bo'layotganiga tushunmasdi. Xayolda uni kimdir kuzatib, qabih ichidan xabar topgan deb o'ylardi. Saroyga yetib borishgach, vazir bo'lgan ishlarni hammasini podshohga yetkazdi. Yigitni qizi va podshohligiga munosib deb bildi. Podshoh rejasini yigitga bayon qildi. Yigit quloqlariga ishonmasdi. Nahotki eshitganlar rost bo'lsa. Boshini quyi soldi. Xijolat bo'ldi. Yig'ladi. Ichida o'ziga o'zi: "Hey Alloh, mehribonim Alloh, yolg'ondan, soxta o'qigan namozim sababidan meni valiyat qilding. Podshohning qizini nasib qilding. Agar namozimni iymon, ishonch, ixlos bilan o'qisam qanday mukofotlar?" deydi.